Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbo'y qishlog'ida 5 etajli domning 5 etajida joylashgan 3 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Pastida chiroylikkina bolalar maydonchasi mavjud. Albatta, bu domimizda lift mavjud. Sizlarga qisqacha video обзор ni qilib beramiz. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 2 million narxi. Maklerlik xizmati olinadi. Sizlarga qisqachagina обзор ni boshladik. Mana bu podъезд qismimiz, liftimiz mavjud. Kirganimizda mana bu kvartiramiz. Eshikdan kirishimiz bilan o'ng tarafda unitazimiz mavjud. Yonida общий душевой imiz mavjud. Ro'para qismida bitta xonamiz bu joyda va buni oldida bitta oshxonamiz mavjud. Uzungina koridor. Bu joyda bitta xonamiz mavjud. Bu xonamizda albatta balkonlar mavjud. To'g'rida esa bitta mehmonxonamiz mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, kelib, ko'zlaring bilan ko'rib, ijaraga olishliklaring mumkin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan ko'p обзор lar qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.